Dildor opa, albatta insonni ham jismonan ham ma'nan sog'lom bo'lishi bu albatta beqiyosdir. Ona tabiatni o'rni shubhasiz. Shunday emasmi? Albatta, Otabek, men albatta fikringizga qo'shilaman. Siz haqsiz, shu boisdan biz muntazam dasturlarimiz mobaynida jonajon diyorimizning so'lim go'shalari haqida ma'lumot berib boryapmiz. Bugun ham dastur avvalida sizlarni tabiati go'zal Jizzaxning Forish tumaniga taklif etmoqchimiz. Agar bilsangiz, u yerda 2500 yillik archa o'sadi. Jizzax viloyat Forish tuman majrum qishlog'ining xush manzara tabiati, maftunkor bog' rog'lari, buloqlaridan oqayotgan shifobaxsh zilol suvlari, oddiy shaklda qad rostlagan past balandliklardan iborat bo'lgan uy-joylar, aholisining samimiyligi bilan boshqa hududlardan o'ziga xosligi bilan ajralib turishini ko'pchilik juda yaxshi biladi. Majrum qishlog'i Forish tumani markazidan 50 km uzoqlikda ikki tog' yon bag'rida joylashgan bo'lib, atrofida 500-600 yillik tarixga ega bo'lgan tut va yang'oq daraxtlari mavjud. Mana bu qarshimizda turgan ulkan archa daraxti o'zining go'zalligi bilan nom qozongan. Bu ulkan archa daraxti Nurota davlat qo'riqxonasi va qishloq chegarasida joylashgan bo'lib, archa tanasining aylanasi 24 metr, balandligi esa 20 metrdan ortiq. Markaziy shoxining aylanasi 12 metrni tashkil qiladi. Dunyodagi eng yirik igna bargli daraxtlardan biri bo'lgan mazkur archaning yoshi hozirgacha aniqlanmagan. Mahalliy aholining aytishicha archaning yerga qadalganiga taxminan 2,5 ming yil bo'lgan. Bir 10 yillar bo'ldi Amerikadan keldi. 65 yoshlar qari bovoy keldi. 15 yil pasolda ishlagan ekan. Shu kishi aytdi, shu jahon bo'yicha men birinchi ko'rishim buni. Bunaqa archa biron joyda ko'rganim yo'q. Bor, lekin bunaqani birinchi ko'rish. Keyin u kishi yana aytdiki, bitta bloknoti bor ekan, kichkina, shu masjid bor, archa bor. Keyin aytdilarki, mana shu yerda bir lashkar boshi o'lgan, shuni ko'mgan deyapti. Yoki bir domlo deyadi, mulo deyadi-ku, shu kishi o'lgan, shu yerda ko'milgan. Shuni eshitganman. Yagona archa jahon bo'yicha shu deb tan olyapti ular. Archamizning xosiyati shuki, ba'zi odamlar bor, boshi aylanadi. Boshi aylanadiku, yaxshi bo'lmaydi-ku. Shu kelib eng kam yarim soat bo'lmasa bir soatdan o'tirsa, ancha o'zidan bu qanday bir yaxshi havoni berar ekan odamga, kishilarga yaxshi bo'lish uchun. Mahalliy aholining so'zlariga qaraganda archa bir kechada paydo bo'lgan. Yana bir rivoyatga ko'ra, Aleksandr Makedonskiy yuqori martabali sarkardalarni dafn qilganidan so'ng savr archasini ekish odati bo'lgan. Shu bois bu archani Aleksandr Makedonskiy ekkan deyishadi. Ilgari daraxt tanasidagi kavak devor bilan o'ralgan va qishloq bolalari uchun maktab vazifasini o'tagan. Ushbu archa qarshisidagi mana bu vayrona holatga kelib qolgan kulba o'tmishda majrum nomi bilan ataluvchi masjid sifatida aholi xizmatida bo'lgan. Masjidning 3ta kirish chiqish eshiklari bo'lib, mana shu masjidni qurish jarayonida bitta ustun yetishmagan ekan. Hamma qorib charchagandan so'ng xonadoniga ketib, ertasi kuni qaytib kelsa-ki, bitta ustun shu yerda paydo bo'lib qolgan va qurilish ishlari davom ettirilgan. Shu bitta ustun yetmagan bir oqshom paydo bo'lgan. Shuni lekin bir kishi ko'tarib ushlab shuni ustun yopganlar. Sement, bu nimalar bo'lmagan. Mana shu bir katta toshimiz bor mana shu yerda. Shu toshni 5-6tasi ko'tarib keldi, nimalar shuni qo'yib, keyin shu ustunni bir kishi quchoqlab, shuni qo'yib, tikka qilib ushlab turgan, keyin ustiga yog'och qo'yib yopgan. Nashqi boshqacha. Nimasi? Mana bular hamma shu tutmi? Lekin bir oqshom bo'lgan, tosh ikkinchisi bo'lmadi, qanday yog'ochdan bo'lganini. O'zbekiston deb atalmış ona yurtimizda ana shunday ko'p yillik asrlarga guvoh bo'lgan qimmatbaho tabiat yodgorliklari bisyor ekan, yurtimiz tarixi rivoj topishi bilan birga kelajak avlodlar uchun yuksak bir yodgorlik bo'lib qolaveradi. Nabijon Ergashev, Islom Murodov, Zamon informatsion dasturi uchun Jizzaxdan.